Assalamu alaikum. Ben Cihangir Muhammed. Bugün demek ki Şamba. Ve siz Hazreti insanlarga bugün siyasetten biraz uzağa bölgen mavzuda gapirmoqchiman. Belki bu yan siyasette uzağıdır. Yani adabiyat hakkında. Deyogende endi haligi Lenin, Stalinler hamasi adabiyatını şu İnsan ongining injenerlari adabiyotimizda yozuvchilarni inson ongining injenerlari adabiyotda esa inson ongining platformasi degan gaplarni aytishganda albatta bugungi dunyo adabiyoti bilan agar solishtiradigan bo'lsak O'zbekiston adabiyoti o'sha sovet hududidagi adabiyotlarni yo'liga juda ham yaqin. Endi sababi sovet davrida erkinlik cheklab qo'yilganligi uchun juda ko'p yozuvchilar kitoblarda aslan tasvirga ko'p berilib ketdilar. Ya'ni bitta daraxtda turganini tasvirlash uchun ham 10 bet, 15 bet bir narsalarni yozib shu daraxt nihollikdan qanday o'sib chiqqanini hammasini shunaqangi tasvirladilarki hech qo'yavering. Ba'zan ba'zi kitoblarda quyoshning o'z yotog'idan ko'tarilib yana o'z yotog'iga bosh qo'yguncha deb tasvirlanadigan nimalar shunaqangi uzunki hech qachon ular bir o'ylamaydilarki quyosh turadi joyida yo'q. Faqat shu nima bo'lsa ham kitobni katta qilish bir nimalarni fikrlarini aylantirib aytish. Endi aylantirib aytishning cho'qqisi mana Said Ahmadni o'sha kelinlar qo'zg'aloni o'shani aytishadiki shu sovet nimasini shunday ko'rsatgan deb. Boshqalarda ham endi qarasangiz ko'p yozuvchilarda ham shunday aylantirib turib fikr aytilganda. Men Turkiyaga kelganimda ko'rdimki kitoblar juda ham bunaqangi soddaja aylantirib yozilmagan. O'qish oson. Haligi bosh qotirmaysizki bu daraxtning bargi qachon uzilib tushadi. Shuni kutib o'tiravermaysiz varaqlab. Allaqachon uzilib tushgan bo'ladi. Gap voqealar haqida ketayotgan bo'ladi. Men Amerikaga kelgandan keyin qarasam yana ham mutlaq shunday haligi boya Turkiyaga yaqinrog'i yana ham soddalashtirilgan. Tasvirlar nihoyatda kam shu voqealarni o'ziga o'tib ketaveradi. Bizda qanaqa xarakterni ochib beramiz deymizda shu odamni ichki dunyosini kavlayveradi. Bir nimalar beriladi. Biz ham o'sha odamni ichki dunyosiga haligi mahliyo bo'lib yo'qib ketamiz shu yerda. Ammo lekin boyagi voqealarni rivoji boshqalar ular qolib ketadi. Ijtimoiy masalalar bular endi umuman biz adabiyotda uzoq masalan deylik 30 yil haqida yoki Karimov haqida yoki o'sha rejim siyosat haqida yozish kerak desangiz bizni yozuvchilar aytadiki ya endi birinchidan o'lgan odam o'ldi ketdi deydi ikkinchidan bu ijtimoiy masala buni yozsangiz ko'p yashamaydi biz shunaqangi narsalar yozishimiz kerakki ming yillar turadigan bo'lsin ya endi unaqa ming yillar turadigan narsa o'sha ijtimoiy masalalar bo'ladi. Xalqqa xizmat deydi. Yozuvchilar ham, san'atkorlar ham hammasi xalqqa xizmat qilyapmiz. Xalqqa xizmatdamiz deydi. Shunday ekan xalqqa xizmat bu uni bugungi holini, kechagi ahvolini tahlil qilib kelajagini ko'rsatib berish. Juda ko'p kitoblarni olib ko'ring, hozir mashhur bo'lib ketgan, dunyoda mashhur bo'lib ketgan kitoblar hammasi juda ham sodda yozilgan. Oddiy va sodda yozish kerak bugungi odamlarga. Qo'rqmasdan bugungi yozuvchilar ijtimoiy masalalarni yozsalar, ana shular juda ming yildan keyin ham odamlar bugungi davrga qiziqadi, bugungi davrning muammolariga, kamchiliklariga, odamlarning yashash tarziga, hammasiga ming yildan keyin ham qiziqadi. Shuning uchun ham men bugun
Özbek yazıcıları gibi bir müracaat kılmak istedim ki saddarak, addirak, addi kılıp yazın. Ana şimdi köp adam okuydu. Bugün doğru yıllar devamında adamlarının siyasi onları önce pasaydı. Kala olursa onlarının şu lugavi boylukları hem pasaydı. Misal için dedik mi İngilizce okusam arasından 4'te 5'te ben bilmeyen sözler çıkıp kaladı. Onlar da lugattan karayma. Yani uz ona tilingizde okusanızda düşünmeyen sözler çıkıyorsa. Onu lugattan hem top olmasanız. Sekin sekin asab gitti geldi. Okuçuna asab gitti geldi. 4'te sözü düşünmedi mi? Atı yuvarladı. Çünkü onu düşündüredigen tilde. Bugünkü halkımızda siyasi ongini kurtarış için avval ongi tushuntiradigan tilda sodda qilib yozib tushuntirib berish kerak. Shundagina bir siljish bo'ladi oldinga qarab. Ikkinchidan o'zi umuman shu yozuvchilar uyushmasi degan narsadan voz kechib borish kerak. Bu endi sovet davrida yozuvchilarni bir joyga to'plab ularni ma'lum bir maqsadda ishlatish uchun tuzilgan idora edi. Mana hozir ham shu bor. Hozir ham bu idora xuddi shu Stalin davridagi, undan keyingi Brejnev davridagi, keyingi Xruchov davridagi vazifalarni bajarayapti. Hozir ham shunday. Podshoni ulug'lash, siyosatni ulug'lash, odamlarni ko'ksiga demdek medallarni taqib qo'yib, ularga hali shu hukumatni yaxshi ko'rsatish, mana shunaqa. Qarang, 27 yillik dahshatdan keyin bugungacha 6 yil bo'lyapti. Bugungacha hali birorta O'zbekistonda kitob yozilmadi. O'sha davrni siyosatini tahlil qilib beradigan. Yozilgan kitoblar yana eski ahvolda. Bosh qahramon, ijobiy qahramon, salbiy qahramon bo'ladi. Bosh qahramon jaya vatanparvar, millatparvar, mana shunaqa bo'ladi. Salbiy qahramon o'g'ri, muttaham, boshqa shunaqa. Ikkalasi shunday ketib-ketib aniq boyagi bosh qahramon yutib chiqadi. Shu oddiy sxemasi haligi o'zbek adabiyotini, o'zbek romanchiligini, o'zbek qissalarini boshqasini. Dunyoga kitoblarga bunday qarasangiz, ba'zilarda umuman bosh qahramon hech bo'lmaydi. Agata Kristiga o'xshaganlardaku hamma navbati bilan bosh qahramon bo'ladi siz tasavvuringizda, lekin aslida bosh qahramon yo'q. Shunga o'xshagan boshqa kitoblarda ham mana shunday. Bugun o'zbek yozuvchilari, endi men ham o'zim yozuvchi bo'lganim uchun menga ham taalluqli bu gaplar, shu juda ham oddiy qilib yozishimiz kerak. Xalqni qiziqtirayotgan narsalar bugun o'sha tepadagi ahvol. Biz odamlar tepada prezidentni atrofidagi holatni juda bir tarbiyali, samimiy deb o'ylashadi. U yerda hamma bir-biriga quloq solgan, juda ham falon. Yo'q, unaqa emas. U yerda butun maynavozchilik. Qarasangiz hech unaqangi bir tartib, intizom degan faqat prezidentni kirib chiqishda, boshqasida bo'ladi, qolganlarda hammasi latifa. Qir latifa, bittasi kirib bittasini chaqsa, ikkinchisi kirib bo'lmagan narsa bo'lsa ham buni yolib chiqib ketaveradi. Mana sizga mavzu. Qarang, katta bir romanni mavzusi bu. Shularni menimcha bugun yozish kerak. Xalq nima uchun qiynalayotgani, o'sha elektrdan, gazdan, ish yo'qligidan, darbadar kezayotganidan, boshqasidan, hammasidan nimaga? Sababi nima bularni? Shuning sababini adabiyot bugun ko'rsatishi kerak. Boyagi tepadagilarni hammasini ma'naviyati va madaniyati buzuqligini adabiyot bugun ko'rsatishi kerak. Qoraxo'rlikni ildizi qayerda? Uni o'ta ma'naviy buzuqlik ekanligini buni adabiyot ochib berish kerak. Yoshlikdan hamma o'qib bilish kerak, nafrat qilish kerak. Pora berishdan ham
para alıştan ham nafrat qilish kerak odamlar. Mana shu narsa adabiyot orqali keladi bizga. Yoki deylik o'sha mansabga chiqish. Bu mansabga chiqish seni shaxsiy manfaating uchun, qarindosh urug'larning manfaati uchun emas. U shu xalqqa xizmat, xalqni pulini olasan, shunga xizmat qilib berish uchun. Agar shunga xohishing bo'lsa, bor. Haqiqatan ham odamlarga nimadir xizmat qilib beraman desang, bor. Bo'lmasa ana tadbirkorligingni qil boshqa. Ko'rasiz, bu fikr qayerdan keladi? Yoshlarga boshqasiga adabiyotdan keladi. Kitoblardan keladi. Tarbiya. Ta'lim. Mana bugun hozir endi prezident ta'limni o'zi nimaga oldi? Nazoratga. Ta'lim haqida necha yillardan buyon gapiramiz. Ta'limda misol uchun deylik, hozir 10 ta vazirlik bor O'zbekistonda, 10 ta ta'lim bilan shug'ullanadigan agentliklar bilan qo'shilibdi endi. Shularni hammasini avvalo bitta qilish kerak. Prezident aytayaptiki, men o'zim bu sohada endi rahbarman. Ha, unda nima kerak? Bitta ta'lim vazirligi qilish kerak bo'ldi. Shu shug'ullansin hammasi bilan. Mana buni adabiyotda shu narsalarni bahsli qilib, qiziqarli qilib qahramonlarni nimasi bilan berish kerak shuni. Yani maktabgacha ta'lim degan vazirlik bor. Serial bo'lib ketdi Abduqodir Mo'minovning hali o'sha yerdan tayyorlagan reportajlari, serial. Dahshat endi ko'rsangiz, bu bolalar endigina endi hali suyagi qotishi kerak bo'lgan bolalarga munosabat, bog'chalarni ustidan qanchadan qancha yeb ketilgan, boshqa o'sha yerda endi prezidentni qizi o'tiribdi o'sha vazirlikda. Nima uni xabari yo'qmi? Shuncha shov-shuv bo'lyapti. Yuz minglab odamlar ko'ryapti. O'sha yerda departamentni boshlig'i bo'lgan prezidentni xabari, qizini xabari yo'qmi? Yo prezidentni xabari yo'q. Xabari bor emasdi. Mana shuni orqa tomonlarini, pardani orqa tomonlarini adabiyot ochib berish kerak. Nima uchun bularda o'sha zihniyat buzuq? Nega bular mana shunday faqat yopti-yopti bilan shug'ullanadi? Biz bugun o'ylayotgan hamma fikrlarni mana shu adabiyot nima qilish kerak? Uning uchun adabiyotdagi bo'yicha yozuvchilar uyushmasini tugatish kerak. Adabiyotchilar mustaqil bo'lsin. Ha, endi aytishadiki, sovet davrida har bir kitob uchun boshqa uchun katta qalam haqqi berilgan. Ana unday, ana unday deyishadi. Hozir ham shuni istashadi. Yozuvchilar sayzi mukofot berib tursin, pul berib tursin, yotadigan joy berib tursin, dacha berib tursin, falon falon. Shuni qilib beryapti hukumat. Shu bilan yaxshi hukumatda. Dunyoning biror joyida bunday emas. Dunyoda yozuvchilar milliarderlar. Qolaversa, o'rta miyona boshqa yozuvchilarni boshqa ishlari ham bor. Boshqa sohada ishlab kitob ham yozadilar. Haqiqiy hayotini yozuvchilikka bag'ishlagan va shundan yashayman deganlar millioner ham emas, milliarder. Chunki ular shu jamiyatni o'zagini yondirib turgan masalani shunday ochib tashlaydilar. Hamma shu kitoblarni qidirib o'qiydi ki. Qayta-qayta bestseller haligi shunaqangi kitob ketaveradi. U kitob haqida keyin boyagi kitob bo'yicha kinolar, filmlar olinadi. Demakki, shu O'zbekistonda ham mana hozir so'z erkinligi degan gapni ko'p aytishadi biz ijodkorlarimiz. Qani qo'rqmasdan yozinglar. Prezidentning kechinmalari. Buni kim yozish kerak? Yozuvchilar. Buni film qilib oladigan kim? Ijodkorlar. Qarang, boshqa mamlakatlarda prezidentlar haqida o'nlab filmlar bor. Bu filmlar shunchaki to'qim emas, kitoblardan olingan. Mana shu kitoblarda tahlil qilingan prezident qanday odam bo'lishi kerakligi, u qanday bir to'siqlarga uchrashi mumkin yoki qanday holatlarga tushishi mumkin. Shu kitoblarni o'qib, ba'zilar yo'q, prezidentlik menga bo'lmaydi deydi. Ba'zilar shu joy meniki deydi. Ko'rdingizmi?
Yani bugün memleket diyem, millet diyem başkaradigan edebiyat. Biz umuman bunu bayağı hükümette 7. çöntaya kılıp koyganmiz. Hakiki edebiyatçılar müstakil buluş gerek. Hükümetten hem, siyasetten hem, hem aslında müstakil buluş gerek de işte, kitabını yazış gerek. Yani bugünkü biz korup durgan cemiyetinin perde arkasını kursatı bir iş gerek de. Hop, merhaba. Kiriş kısmıydı. Yani şimdi savallarına utamız. Bugün bir malal savallarına maçı cevap versek buladı. Hammaga va alaykum assalom, gangster gangster. Abdurahmon Muhammad, Botir Ramazon. Germaniyada yahudiylarga kompensatsiyalar mavjud. Bu nemislarning siyosatimi yoki buni germaniyalik yahudiylar o'ylab topishganmi? Endi Germaniyada o'sha urush arafasida yahudiylarga qarshi katta kompaniyalar bo'lgan. Masalan, o'sha urushda dastlabki nimalarda Xrustalniy noch dedi ruslar. Xrustal kechasi degan bir ibora tarixga kirgan. O'shanda endi yahudiylar Germaniyada ham hammasi boy bo'lgan. O'sha yuveler do'konlari bo'lgan. Bir kechada hammasini urib, daddalasini chiqarib, oynalarini sindirib, butun boyliklarni hammasini o'g'irlab ketishadi. Lekin aqlli odam aqlli. Ular hammasini sug'urta qilib hukumatni bo'yniga qo'yib qo'yishgan ekan. Sug'urta, ya'ni bittasi yo'qolsa, o'nta qilib qaytib berishga. Bu bitta masalani bir uchi. Lekin undan keyin o'sha yahudiylarga davlatning siyosati bo'yicha yomonlik qilingani uchun kompensatsiya berilishga qaror qilingan bu urushdan keyin. Hozir ham masalan shuni odamlar da'vo qilib isbotlay bilsa, hozir ham oladi. Mana shu Amerikada ham ko'p shunday sudlar bo'ladi, boshqalar bu yerdagi o'sha yahudiylar otasi, bobosi shu Auschwitzda yoki deylik boshqa konsentratsion lagerlarda qiynab o'ldirilgan bo'lsa, hozir ham sudga beradi va kompensatsiyasini o'sha, ya'ni tovon deydi uni, tovonda hozir ham olishadi. Xo'p, Asqar Azimov. Rahmat. Xitoycha yozibdilar, menimcha Ilhom Ilhom Abdulla, shundaymi? Karischa. Jahongir aka, farzandlaringiz nima ish qilishadi, qayerda o'qishgan? Qiziqda aka, sir bo'lmasa. Farzandlarim endi bittasi xalqaro munosabatlarda o'qigan, yirik bir katta kompaniyada menejerlardan bittasi, to'rtta menejer bor u yerda, katta-katta shulardan bittasi, u butun dunyo bo'yicha katta konsorsium. Xo'p, bittasi meditsinani o'qigan, doktor. Bittasi bu jurnalistika bilan kompyuter nimasini o'qigan edi. Bir-ikki kitoblar ham yozdi inglizchada, lekin hozir ko'proq haligi nimaga qiziqib ketdi. Grafik dizayner deydi. Hozir Amerikadagi eng yirik nimalardan bittasida, tashkilotlardan bittasida shu grafik dizayner sohasi bo'yicha nima qiladi, televizorda ko'rib o'tiramiz, chizgan nimalarni ba'zi reklamlarda, ba'zi joylarda ketadi, televizorlarda, nimalarda ko'rib xursand bo'lib o'tiramiz. Bittasi yoshligidan tish doktorligiga qiziqdi. Hattoki o'sha akademiyasini ham bitirdi. Lekin birdan ko'ngli qoldi, bo'lmaydi dedi, bu soha menga bo'lmas ekan. Dedim, men dedi maktabda ishlayman dedi-da, borib haligi nimasini masterligini education ta'limdan qildi. Endi hammasida masterligi bor, hammasi masterlik qilgan. Keyin maktabga
Nümaklaman degende mekteplerde, çünkü biz etrafımızdaki türbe işte mekteplerde bir yangi saha açıldı. Bu hem üniversitelerde misal için bitti fende okup kredi olsanız onge pul tolayız. Devlet ne kıldı? Şu mekteplerde hem kıyın fanlardan kredi alış, kredi alıştı yolu koydu. Çünkü üniversitede ne kılışadı? Bollar bir kursu bitiriş için misal için 140 kredi alasan dedi. Ular şunu oson fanlardan teri bola. Neticede bayağı kıyın fanlar kalp kite uğradı. Çünkü şunu ne kıldı? Deyin devlet bazı bir mekteplerde kimya, biyolojiya, matematika, fizika şulardan kuşumça klaslar açtı bitiruvchilarga. İşte ular bitiruv yilida şu yerde okuydu ve bu unga kredit bo'ladi. Üniversitetga kirganda allaqachon krediti bo'ladi. Ya'ni o'sha 140 ta olmoqchi bo'lsa 40 tasini bu yerdan olgan bo'ladi va tekinga olgan bo'ladi-da. Keyin shunga o'qituvchi qidirishgan deb hozir shunga o'tgan. Endi o'sha maktab bitiruvchilariga üniversitede nimasidan ders beradi. Juda xursand endi o'zining ishida. Ma ballarim mana shu 4 ta shunaqa hammasi o'qigan, hammasi ilmli. Xudoga shukr. Xo'p. Zafardan salom. Oxinjon Ochilov, sen men deblar ismlari Zuhra Mavlonova. Va alaykum assalom. Muhammad Yusuf, rahmat. Miyassar Buriyeva, rahmat. Abdurahmon Muhammad. Jangreka Nazarboyev taqdiri Mirziyoyevda takrorlanishi mumkinmi? Yani kelajakda bilib bo'lmaydi, har narsa mumkin. Bo'lishi mumkin. Chunki Mirziyoyev ham o'zi qo'ygan shogirdi boshqa bir kun axir joniga tegishi mumkin. Mana hozir nimani To'qayev aytayapti-ku, biz bozorlik qilmadik Nazarboyev bilan. Bozorlik qilmasdan deyapti, uni o'sha xavfsizlik kengashidan jo'natib yubordim deyapti. Bo'lmasa Nazarboyevni o'zini soyasi edi. Yani bizde şark mentalitetinde şimdi farkı yok. Kim de koysa ya bari bir unga oldingisi nima küçük ötmeydi. Taxtga oturgan adam bari bir taxt. Şunu şuna Mirziyoyevden ki ne Mirziyoyev özü tirek bulup men hemen adam özü himoya qilib başka bitti adam bulsa bari bir onu çetke suradı. Çünkü ko'p biznesmenler, boshqalar hammasi ishni u orqali bitirishni istaydi-da. Eski kanallar. Tayyor kanallarda yangi kanal ochguncha eskisidan ishlab suv ichaveradi. Shunchalik bo'lishi mumkin. Yoki Karim varianti bo'lishi mumkin. Не важно, кто я, dedilar. Xo'p, undan keyin bo'lsa ismlarni o'qimaylik, mayli, faqat savollarni o'qiylik. SSR'ni parçaladı Gorbachev Amerikanın işi mi bu? Amerikanın işi emas. Amerikanın qandaydir qullari bor. Yo'q deb bo'lmaydi. Ama lekin umuman Sovetning o'zining işi. Sababi mamlakatni to'g'ri qurilmadi, mustahkam fundamentda o'tirmadi. Amerikanın işi Amerika iqtisodiy bosim qildi. Afg'onistonga kirgan paytida o'sha yerda cho'ktirishga harakat qildi. Shuning uchun ham Amerika Afg'onistonga kirganda ular harakat qildi Amerikani yerda cho'ktirishga. Lekin cho'ktira olmadilar chunki Amerikani tuzumi boshidan mahkam qurilgan. Bitta ikkita odamni qo'lda emas. Misol uchun Washingtonni qo'lga olgan bilan Nariyadagi Washingtondan turman boshqaraveradi. Ikkita Washington bor. Yani bu shtatni qo'lga olgan bilan narigi shtatdan ham boshqaraveradi. Chunki Amerika hukumatı bo'lingan. Hamma idoralar, hamma vazirliklar Washingtonda emas. Muhim nuqtalar hammasi har yerda. Xuddi shunday vakolatlar ham bo'lingan. Endi SSRda unaqa emas edi. SSRdan aholi yomonlashib ketgandan keyin Amerika Gorbachevga o'sha paytdan bosim qilgani erkinlik berish kerak deb bosim qildi va o'sha paytda biz sessiyalarni uxlamasdan ko'rardik Moskvada. Endi
Ruslar bütün ayakta durgen, ne fakat Ruslar, başka cumhuriyetteler hem hepsi hullas içi çırıp gitkenliği malum buldu şu pekte. Ayakta duramazlığı malum buldu. Eğer o rejim mahkem bugün de muhkem bugün deydi. Türkçesi muhkem. Bizim mahkem deyimiz. Bugün deydi. O yıkılıp gitmezdi. Bugün en köp adam mahtaydı. Mayli, yaxşı, yaxşı tamamları bari de başkaydı. Lekin yıkıldı da. Önce münce yıkılmazlık gerekir. Eğer doğru bugün de. Şu doğru yemez idi. Çünkü yıkılıp gitti. Amerikanın kolu var. Ben yok demeyim. Çünkü cüde kuşlu rakabat bugün. Katta düşmançılık bugün. Hazır ama Putin şu dereceye alıp çıktı. Mesela Amerikan olduğu prezidentleri şu temperaturanı paskaya düşürüp Rusya bile yakın bu ilişki kub intildi. Mesela Obama'nı izleyin. Medvedev bile gelip ama ya da hani burgerler yiyip köçelerge çıkıp maşına akılıp yürüp yakışılaşken mi akılıştı? Bu şapayette Hillary'ler başka yapmasın bunların yakışılaşken hareket kılıştı. Okey, bana ne miyim? Trump hatta ki yakışılaşken hareket kıldı, bu madem. Yani şimdi hazır cüda hem ziddiyatlı vaziyat. Bu şimdi siz bilesiniz kim bunu şahalı getirgenini. Yani bu şey bir soğuk uruş halatıya geldi. Yani bir yerde hazır Amerika'ya, Avrupa'ya hepsi Rusya'ya basım kılışka hareket kılıyordu. Basım yani iqtisadi basım bo'ladi. İqtisadi basım bo'lgandan keyin kelajagi ancha og'ir bo'lib qolishi mumkin. Çünkü mesela deylik o'sha bitta Swift degan tashkilot bor. Bu ilgari banklar o'zaro o'zlari bilan munosabat qilishganda, aynı hozir o'sha bitta xalqaro banklar jamiyati desa bo'ladi, o'sha Swift. O'sha Swift bu hammasiga xizmat ko'rsatadi va dunyodagi qarib 2000 bank şu nima orqali hamma ishlarini qiladi. Xatlari ham, pullari ham hamma narsa o'sha orqali bo'ladi. Bu juda ham muhofaza qilingan, moliyaviy nimada bu? Qattiq himoyalangan va uni rahbariyati ham 25 ta mamlakatdan. Ana endi hozir shundan chiqaramiz deyshyapti. Undan chiqarishsa, bilasizmi, aytishyaptiki, shu kelayotgan valyutani Rossiya butun kelayotgan valyutasini 5%ni yo'qotadi agar bitta shundan chiqsa deyapti. Endi shunaqa narsalardan qancha bosim yo'llari bor. Ya'ni shunaqangi bosim qilishi mumkin. Xo'p, Samsung Electronics. Jahongirga yaxshimiz, mavzuni zo'r tanlabsiz, aka sog' bo'ling. Nevajna kto ya, o'qidik buni. Turkiston birligi va taraqqiyot. Erk partiyasi harakatga qachon qo'shilishi mumkin? Erk bilmadim endi. Qaysi erk partiyasini tushundim. Qaysi harakatga qachon qo'shilishi mumkin? O'zim bilmadim. Erk partiyasi endi umuman partiya sifatida tashkilot sifatida yo'q-da endi buni rejim mana shunga olib keldi 30 yillik rejim davomida erk partiyasi ham birligi ham hammasi 0 darajaga keldi. Bitta ikkita odamlar bilan endi partiya bo'lmaydi. Partiyada endi 1000-1000 odamlar bo'lish kerak, 50.000, 100.000 odamlar bo'lish kerak. Buni uchun sharoit kerak. Mana shu sharoit yo'q. Agar ochiq sharoit bo'lsa ertaga yana erk partiyasi ham o'zining tarafdorlari bilan yig'ilib katta kuchekanligini ko'rsatishi mumkin, birlik ham ko'rsatishi mumkin va yangi partiyalar ham, ya'ni O'zbekistonda umuman partiyalarga, yangi partiyalarga, ayniqsa ularda muxolif qarashdagilar bo'lsa, ularga yo'l berish yo'q. Vaholanki, taraqqiyotda asosiy yo'li shularga yo'l berishda. Baxtiyor Vohidov, Dmitriy Medvedev nega Putlerni yonidan ketdi debdilar. Endi o'sha paytda bu bosh vazir bo'lgan paytida har holda
oralarda bir iki de nimalar kelishmovchiliklar bo'ldi. Shuning uchun ham uni chetga surib yubormadi va yoniga oldi undan foydalanish uchun, boshqa qilish uchun o'sha xavfsizlik sohasini boshqasini unga berdi. Ammo lekin saylov bo'lib qoladigan bo'lsa, u ham nomzodini qo'ysa, balki u saylanib ketishi ham mumkin edi-da o'sha paytda. Javlon Shoymurodov: Karbon Rajabovni taniysizmi? Yo'q, tanimayman. Paxtachidan deyaptilar, yo'q. Sanal Ben: Jahongir Bey, iyi yayınlar dilerim. Rahmat, çok teşekkürler. Siz her gün seyretiyorsunuz. Çok iyi. Batır Ramazan: Ahalinin demokratik o'sishi qanchalik ijobiy hodisa, biroq qoloq davlatlarda ko'rsatkichlar yuqori, nega? Demografik o'sishi bizda ham nima emas, qoloq emas. Bizda o'sha bizda ham ja o'sish bu masalada kuchli. Yani boshqa mamlakatlarda desa bo'ladi, haligi biroz qoloqroq deb. Lekin Amerikada qoloq emas. Yerde ancak demografik o'sish yukarı, çünkü türlü tuman halklar var, deylik kara tanlılar diyen bollar köp, Müslümanlar diyen bollar köp, başkalar diyen başkakangi o'sish var. Az Amerikan o'zida ilgari Amerika'da yaşayanlar bilen keyingi yüzyıllarda Amerika'ya kelganlar qarib teng bo'lib qoldi. Sherzod Musayev: Turkiston qurilishi uchun eng muhim qilinadigan ish nima deb o'ylaysiz? Menimcha, eng muhim qilinadigan birinchi ish qilindi. Turkiy davlatlar tashkiloti tuzildi. Birinchisi tashkilot edi. Bu ya'ni oldingidek kengash emas, kengash haligi umumiy bir rezolyutsiya beruvchi shunaqangi nima tashkilot qaror oluvchi tashkilotda, ana endi buni rivojlantirish kerak. Yo'ldan qaytmasdan shuni kuchlantirish kerak va tezroq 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 qilish kerak buni. Abdukarim 1993: Nimaga Amerikada yosh yoki ayol prezident saylanmaydi? Bu ham yaxshi savol. Haqiqatdan ham Amerikada ham ilgaridan konservatizm juda ham kuchli bo'lgan. Shu konservatizm kuchli bo'lganligi uchun unga qarshi liberalizm kuchli bo'lgan. Ikkalasi ham rivojlanib ketavergan. Liberalistlarni ichida konservativlari bor endi va o'ta liberallari bor. Mana shunda bir-biriga haligi nima bo'lib kuchayib ketdi. Lekin oldin hali yaqin-yaqingacha ham bu yerda bizni jamiyat masalan, ba'zilar aytadi, u biz an'anadormiz deydi. An'anadorlik bu yerda juda kuchli edi. Mana shu birgina gey masalalarida biz kelgan paytimizda qanchadan qancha odamlar otib ketgan, o'ldirib ketgan, mana shunaqa edi bular. Ya'ni o'sha muhofazakorlar jamiyatni himoya qilishga, eski an'analarni, qadriyatlarni himoya qilishga harakat qilishardi. Sekin sekin dars ketyapti bunga. Ular kuchsizlanib qolyaptilar. Parlamentda ham ko'rish mumkin. Hali saylovlarda ham ko'rish mumkin. Ba'zan o'sha harakat qilyaptilar, yutqizyapti baribir. Mana Tramp masalasida ko'rdik. Tramp muhofazakorlarni bayrog'ini ko'tarib chiqdi. Lekin yutqizdi. Ba'zilar aytadi, Tramp qo'ldan tortib oldilar, uqildi, buqildi. Mana hozir ma'lum bo'ldiki, Trampni o'zi ko'p o'yinlar qilgan ekan, juda ko'p soxtakorliklar qilgan ekan. Hattoki Amerika tarixida hech qachon bo'lmagan ishlarni qilgan. Boyagi elektoral kollej deydi, bitta shtatdan saylangan saylovchilarni ovozini olib keladigan nimalar, soxta hujjatlar qilgan ekan 12tasi. Hozir shularni hammasi tergovda mana chiqyapti o'rtaga. Endi lekin baribir o'sha muhofazakorlar sekin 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 nimadan o'rtada chekinishyapti. Ana ular ayolga ovoz bermagan hech qachon. Ularda ham haligi dinida
erkakning roli yuqori, ayolning roli past. Natijada shu yo'q, bu ayol boshqara olmaydi degan bir fikrda bo'lib ovoz berishmagan. Vaholanki hozir Amerika siyosatini asosini ayollar yurg'izadi. Televizorlarda ham shunday qiyin ertadan kech qiringacha tahlilchilar hammasi asosan ayollar. Erkaklar ko'p tadbirkorlikka, biznesga shaqa o'tib ketgan, lekin ayollarda juda juda ko'p hali siyosatchilar. Bari bir ovoz berishda o'sha qishloqlar, boshqa yerlarda ya bu ayol deydi. Nima qilmaymiz? Mana ko'rdingiz, bir necha marta nomzodlar qo'yilgan. Amaligini yutqizadi. Mana Hillary Clinton eng kuchli nomzodlardan bittasi shu edi. Yutqizdi. Masalan, deylik hozir Bidendan keyin bu Harrisni, agar Kamala Harrisni qo'yishsa, u ham yutqizadi. Chunki diniy nima tashkilotlar juda ham kuchli. Mana evangelistlar deydi, boshqalar bularda markazdan xuddi haligi qabilaga o'xshaydi. Mana shunga ovoz bermaymiz deydi. Tamam, hamma ibodatxonalarda hammasida o'shanga qarshi nima bo'lib ketadi. Shu bilan ovozni kam olib qoladiligi harakat qilishyapti. Bitta ayollardan ham chiqsin deb. Chiqadi endi baribir, chunki boyagi zihniyat hozir yengilyapti. Ayollardan bo'lmasin degan chunki patriarxalda diniy qarashlar patriarxal. Ya'ni faqat erkakka yo'naltirilganda haligi bular dinida ham. Ana shu bizda ham shunday. Biz dinimizda ham shunday asosan erkakka yo'naltirilgan. Shuning uchun ham lekin bizda saylanib ketishi mumkin ayol. Biz zihniyatimizga kirib bormagan o'sha narsa. Bular zihniyatiga kirib borgan. Ya'ni bular bizdan ko'ra dindorroq o'zining dinida. Ya'ni har shanba yakshanba ko'rasiz, bular faqat shu dini nimada hozir kamayapti. Yoshlar sekin boshqa zihniyat bilan kelyapti, chunki mana shu texnologiya davri ularni ancha o'zgartirdi. Umid qilamiz, bir kun chiqish kerak, o'zlari aytishadi, bu nodemokratik. Ya'ni bu ayol prezidentlikka saylanmay qolyapti-da, bu o'sha qo'yilgan nomzod erkakdan kuchliroq, erkakdan qarshidagi erkakdan aqlliroq. Undan ko'ra yaxshi boshqarishi mumkin, ammo lekin saylanmay qolyapti. Mana shu juda ham qiziq. Xo'p, Muhammad Ali Orib dedilar. Rossiya Ukrainaga urush ochsa, SSRga o'xshab parchalanib ketishi mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Shundan qo'rqib ham o'tiribdi. Bo'lmasa qachonlardir ochardi ham. Nima, Gruziyaga kirib bordi, misol uchun haligi Osetiya, Pasetiya tomonlarga, to'g'rimi? Tanklarni qator qilib kirib bordi. Bu yoqqa ham kirib kelganda qachonlardir o'sha paytlarda kirib kelishi mumkin edi. Va bu hozirgidek qarshilikka uchramasligi ham mumkin edi. Ammo lekin tushunadi ham. Ikkita o'tdi orasida qolganda Putin. Bittasi yuragi lov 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 yonayapti, ser tiklayman degan. Ikkinchisi lov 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 yonayapti, bu Rossiya parchalanib ketmasin degan. Ana shu o'rtasida ikkalasini o'zi yondirib yuborgan o'zi asli. Nurbek Boymurodov, Afg'oniston tan olish borasidagi maxfiy xat haqida eshitdingizmi? Eshitgan bo'lsangiz fikringiz qanday? Endi unaqangi bilmadim, qanaqa maxfiy xatlar, lekin Afg'onistonni tan olish baribir qachondir yo Amerikadan yo Rossiyadan boshlanadi. Bular olamiz desa, darrov bizgilar hammasi oladi qo'yadi. Hozir endi xatlar yozib nima qilib yurishibdi shu tan olaylik degan. Masalan, O'zbekiston rahbariyatini ham dunyoda bir nechta mamlakatlarga yozgan xatlari bor, deylik Afg'onistonni pullarini nimadan chiqaraylik, zaxiraligi muzlatishdan chiqaraylik, beraylik, tan olaylik, bular ham bir mamlakat bo'lsin, o'zini nima qilsin, to'g'ri bu. Bu haligi xavotirdan qo'shnining xavotiri. Nima bo'lsa ham rasmiy bo'lsin shular degan bir xavotir. O'sha o'zi bilan o'zi tinchib ketsin. Norasmiy bo'lib bizga ham
kelip qalmasın degen bir xavotir şu nuqtai nazardan O'zbekistonning deylik yo'qlarga murojaatini men tushunishga harakat qilaman, ammo lekin O'zbekiston bu yerda bayroqdor bo'lmaslik kerak. Bayroqni shu Amerika bilan Rossiya ko'taraversa agar nima bo'lsa ular tan olish kerak bo'lsa. Turonbek 1984 asari haqida fikringiz. Asar yaxshi asar, endi vaqtida bu yerda ham juda mashhur bo'lgan, u film ham olingan, filmini ham ko'rganman. Filmini ham ko'ring, filmi ham juda zo'r olingan. O'zbekistonda hozir mana nima qilishyapti? Shunaqa asarlar nihoyatda ko'p. Shularni albatta tarjima qilib o'qish kerak. Juda ham bu o'sha paytda vaqtida yozilgan yaxshi asarlardan bittasi. Doda, assalomu alaykum. Jangiraga turklarga siz aytganchalik ishonsa bo'ladimi? Bo'ladi. Turklar o'zimizda aka-ukalar, o'zimizda bobolarimizni bolalari. Endi bir oilada ham bo'lishi mumkin har qanaqangi nimalar. Kamchiliklar yoki bir-birini tushunmaydiganlar. Men nevaralarimni ko'raman. Ikkalasi yo'q joyga mushlashib yotadi. O'g'il bolalar taqar-taqar qilib mushlashib ketadi, ba'zan ajratib bo'lmay qoladi, shunday-da. Bu endi bo'ladi, orasida har turli odamlar boshqa bo'ladi, lekin umumiy siyosat boshqa, umumiy qarashlarimiz boshqa. Biz o'sha Turkiston, maqsadimiz Turkistonmi? Boyagi mayda-chuyda kimdir kim aldabdi, kimdir kim haqqini bermabdi, boshqa degan narsalardan bu ustun bu. Ular joyida hal bo'ladigan masalalar. Shuning uchun agar qachondir deylik bir joyda bir aldanib qolgan bo'lsangiz, shu bilan turklar yomon desangiz, o'zingizni yomon deyapsiz. O'zingiz ham turk. Almas Rustamov, Jangir aka, Ozodbek ko'rinmasdan qoldi-ku debdilar. Haqiqatan ko'rinmay qoldi, mana bir necha marta men ham bu yerdan murojaat qildim. Uni taniydiganlardan ham birortasidan nima xabar olmadik. Kim biladigan bo'lsa Ozodbek haqida bizga ma'lumot beringlar. Mana ko'pchilik qiziqayapti. Jumladan men o'zim ham qiziqayapman. Haqiqatan shu yigit qayerda nima qilib yuribdi? Balki haqiqatan bir ishini topib o'zini yo'lida yurgan bo'lishi mumkin, yoki bilaylik qayerda u, nima ish qilyapti, yoki bu dunyodan bezdim deb tadbirkorlik qilyaptimi? Har holda demak qiziquvchilari, mana muxlislari bor ekan. Ozodbek agar eshitib turgan bo'lsangiz sado bering. Nuriddin Pirmatov, rahmat rahmat. Malika Qurbonova, sizga ham rahmat. Navruz Uzoqov, nomiga Moskva, adab yod, adabi yod, begonalar qo'lida qolgan kammi sahalar. Ya'ni adabi, adabi yod degan tarbiyasi yod deb aytamanda men ba'zan, chunki sovet davrida shunaqa edi. Tarbiyasi yod edi. Faqat o'sha Stalinni sevishga, Xruchovni sevishga, Brejnevni sevishga, KPSS markaziy komitetini hurmat qilishga, o'shalar asosida qahramon bo'lishga undardi. Lekin hozir ham yana shu asarlarni biz oldinga chiqarganmiz. O'sha davrda kommunistik rejimga sadoqatli bo'lgan odamlarni bugunda ham eng zo'r yozuvchisi, shoiri deymiz. Ularni aytganda sovet davrining mashhur yozuvchisi deyish kerak, bugungi davrda emas. Ya'ni bugungi davrga ular xizmat qilgan emas. U sovet davriga xizmat qildi. Ularda orzusi mustaqillik bo'lmagan. Ularda najot qal'asi kommunistik partiya bo'lgan. Najot qal'asi deb dostonlar yozishgan. Sensiz o'laman deyishgan. Kerak bo'lsa ostonangda yiqilaman. Oh dedimu ostonangga yiqildim deydigan bo'lishgan. Shuning uchun ham shu davriga qarab nima qilish kerak. Bugunning endi yangi adabiyotchilari, yangi yozuvchilari ko'tarilishi kerak. Ya'ni o'sha o'tmishdagi ahvolda hammasini tahlil qilib, bugungini qo'shib tahlil qilib ko'rsatib beradigan bir adabiyot kerak bizga. Misol uchun nimaga Gulnora Karimova, masalan deylik Saida Mirziyoyev haqida yozishdan qo'rqasiz, mayli tushunamiz. Nimaga Gulnora Karimova, mana sizga bitta mavzu.
Bana şimdi vaziyette düştü. Sebebi neydi onu? Nege biz mansap gekegende basar tusarımızı bilmeye kalamız. İgerge oturgende nege özümüzü yok atamız. Nege cilavu düşleye olmayımız. Nege maşına aydap kete etken adam bir vaziyet çıkıp varsa rulde koyu var adamın diye. Nege şimdi vaziyette düştü bu? Sebebi ne var? Bana kurse bu tipik halat bu. Çünkü her kandayı şimdi şu vaziyette düşerdi. Demek ki biz cemiyatımızda bir narsalar var. Zihniyatımızda bir narsalar var. Günlara şundaydı. Hazırlıksıyam bana. Saydayım kuttu şundaydı. Bunlarım kutulmaganda güp beti balı. Akayandı içi de iceberg birden korunup kaladı ki. Şuna korunup kaldı. Oldan hiç kim bilmezdi ki bunlar. Ne meşkigen kayardaydı ne meydı? Buradan ne çıktı? Dono. Şuna kanki dono hiç kim kamçılık top olmaydı. Eğer ben bitti Arapça sözü işletip bitti hata kılsam 80 ta adam senin o doğru telaffuz kılayım. Bu mağzub emez bu mağdub buladı deyip benim saçımı yulup alışar. Lekin o çıkıp durup minbardan bütün bir hayatı alıkılıp oku berseyim hiç kim işlerse demeydi. Ya ki başka sahalarda hem şunu deyim. O ketkenden gel kuras kança milyardlar çıkadı ortaya. Kança kança banklar, pullar, çetlerde ha mas kim çıkadı? Mana siz gel. Adabiyat şunu kursat çıkarak. Tahlil kılıç gibi kele diyen nema gibi buna yetip var yaptı adamlar. Hop, always the truth. Rusya, Belarusya gelip koşun kırtar iken Putin öz içki muamalardan çalgıtış mı? Yani kırtı yaptı ya. Ancadan bir hazır şehirge askerlerini kırtı yaptı. Nasıl da gardı korkutuş hareket kılı yaptı. Hem tamamdan uğrabı alıp Ukrayna'ya namaklaman kırıp boraman dip. Kırıp bora diyen adam kaçanlardır kırıp borardı da indi. Hazır indi cüde yama vaziyat. Ana indi kırsa cüde katta uruş bu kitadı. Nihayet de katta uruş bu kitadı. Yani şu bu dünyanın kaydaları işe düşerdi de bu dünyanın kaydası ne var? Şu bayağı ki bir çareler olup gider. Putin mutlara uğrayacaktı. Biden mutlara uğrayacaktı. Başkaları mutlara uğrayacaktı. Yani ya da biganeler olup gider. Yani bir çareler olup gider. Bana şunsu yaman. Bana şunsu facia. Şunun şuna mı uğraşı bulmazsın diyemiz. Lekin hazır ben kursam böyle etkenim. Mesela Amerika kuprak diplomatiye itibar kılıyordu. Maşından çekinmezlik gerek. Şu diplomatik yol bilen basın kılığa uğruş gerek. Hoş. Hüsan Kahvarı. Rahmat. Sizin avazlarınız beni otamını izletedi. Aynısı fikirleriniz hem dediler. Katta rahmat. Rahmat dostum. Turanbek Türkistani. En zor cihan edebiyatı eseri kaysı. Yani falan çalışsa en zor diyemeyiz. Mesela ruhatını yazsanız 50 10 talik var. Bazı 10 taliklerim yok. 50 talik, 100 talik ruhatlar var internette. Yazsanız hemen şimdi çıkar. Klasikler var, başkaları var, hazırgiler var. Çünkü falan en yakışı normal mesela 14, 15, 16 yaşta bu genizde Dekameron'du. Azizimdi. Okuyun derdim. Lekin, azizim hem 14, 15 yaşta numaması 16, 17 yaşta buladı. Ama bu siyasi numalarda cüda köp. Cüda köp böyle ki kitablar var. Ben keçeyen bir kitap alıp geldim. Hayırga koydum. Ha, demek başka yer koydum ben. Klas, yakşı kitablar nihayette köp. BBC Kanada dediler. Assalamu alaikum Cihangir aka. Hala ham yaş görünesiz. Yüzünüzden nur yağladı. Hay hay hay. Hatta acın düşmegen. Bana dostum görmegen sizden. Anne kısık acın bu arada. Belki bu insanın içki dünyası tazalığı ve halallığını anlatı için nimettir. Cüle kursan kıldıyız. Katta rahmat dostum. Bana şimdi bir yakşı sözleriyiz için. Adamlar şimdi bunu bazılar ana siz de maktaşadı ki deyişadı. Peki ben maktavı doğru kabul kılamam. Çünkü o da adam ben de. Çünkü şu maktavı yaraşa mesela sizge
romansa bera olmayman, xalqni haqqidan yulib olib bir narsa bera olmayman. To'g'rimi? Sizni bir ishga tayinlay olmayman. Mana shu nuqtai nazardan men samimiy qabul qilaman. Agar hozir prezident bo'lib o'tirganimda unda aytardim, ha, bu mansab uchun meni maqtayapti derdim-da. Shuning uchun ham bu maqtovni ham biz ajratib olishimiz kerak. Kerak bo'lsa, masalan, Mirziyoyevni ham men ancha maqtashim mumkin. Lekin u o'sha mansabda, biz unga pul beryaptimi xalq? Kamchiligini aytib turish kerak, kim ishlasin. Tinmay ishlasin. Boyaga xalq bergan oylik samarasini bersin. Shuning uchun rahbarlarni tanqid qilish bu nafaqat joiz, bu shart. Katta rahmat, do'stim. Muyassar Bo'riyeva, Nazarboyev qaytib Qozog'iston xalqiga tajovuz qilmaydimi? Yo'q, Nazarboyev bitti, tugadi. O'sha kunlar aytgan edim, Nazarboyev tamom. Tajovuz deganini to'g'ri tushunasiz degan umiddaman, albatta. Erkin, assalomu alaykum. Ahad Andijonning Turkiston uchun kurash kitoblari haqida fikringiz. Ahad Andijon men tanigan, men bilgan, masalan, shuna yuzma-yuz uchrashib bilgan insonlardan eng yaxshisi. Mash Turkiston uchun kurashayotgan insonlardan boshqalar xafa bo'lmasin. Lekin mana shu odam har tomonlama yaxshi odam. Agar menga birov aytsaydiki, qanday odamga o'xshagan keladi desa, Ahad Andijonga der. Ahad Andijon haqiqatan ham samimiyat istaganingizcha, halollik istaganingizcha, birovga yordam istaganingizcha, millat haqida qayg'urish istaganingizcha, hammasi bor mujassam mana shu odamda, Ahad Andijonda. U kishining yozgan kitoblari, o'zi asl doktor. Tibbiyot fanlari doktori, professor. Endi turk dunyosi bo'yicha ham ko'p ishlar qilganlar. Birinchi o'sha Turkiston jamiyatini tuzganlar, o'sha paytda raisi bo'lganlar u kishi. Keyin mana hatto o'sha turk jumhuriyatlari bo'yicha nima ham bu ona vatan partiyasi hokimiyatga kelgan paytlarda Masud Yilmaz bosh vazirlik paytida bu kishi vazir ham bo'ldi o'sha paytda. Lekin yozgan kitoblari hammasi juda ham zo'r. Tibbiyot borasida ham ko'p kitoblar yozgan, katta katta tom kitoblar yozgan. Tibbiyot masalasida ham, lekin Turkiston masalasida ham yozgan. Mana shu biz siz bilan gapiradigan juda ko'p gaplar bilan hammasi bir xil. Mana shu Ahad Andijon juda ham haligi zehniyatda ham yaxshi tushunadigan odam, hammasini biladigan odam. Agar nimada men O'zbekiston rahbari bo'lganda Ahad Andijonni tavsiya qilardim, o'sha turk dunyosi tashkilotining bosh kotibi. Haqiqatdan shuni olib ketadigan odam, biladi, ipidan ignasigacha hammasini biladi. Yozgan kitoblari ham juda ham zo'r. Mana shu topib o'qinglar shuni kitoblarini. Akaxon, Rahim Rajabov iyakni do'stim derdi, shu rostmi? Ular do'st bo'lishgan, haqiqatan ham yaqin do'st bo'lishgan. Keyin mana birga ham o'qishganda. Mirsaidov davlat kotibligidan yo'q, vitse-prezidentligidan ketgandan keyin davlat kotibi degan nimani vazifani joriy etishdi. O'sha paytda mustaqillik dastlabki yillarida shunaqa edi. Ozarbayjonda ham boshqa respublikalarda ham davlat kotibi bo'ldi. Bu Amerikadan nima edi? Nusxa olish. Tashqi ishlar vaziri ayni paytda davlat kotibi. O'zbekistonda ham shunday qilamiz deyishdi. Boshqa yoqlarda ham shunday qilamiz deyishdi, lekin uddalay olishmadi. Chunki davlat kotibiga faqat tashqi ishlar vazirni vazifasi emas, hamma narsani qo'shib berishdi. Shu bilan u yurmadi. Bu yoqda davlat kotibi mustaqil ishlayman desa, bu yoqda prezident ishlamayman desa, bu yoqda ishlar qolib ketadi. Mana shunaqangi holat edi. Xullas, o'sha paytda Karimov Rahim Rajabovga nimani ham topshirdi? Bu xususiylashtirishdi. Katta-katta zavod, fabrikalar, shularni bu kishi
xüsusiylashtirishda rahbar bo'ldi. Shu yerda gap so'zlar ko'payib ketdi. Bilasiz endi xüsusiylashtirib bo'lgandan keyin vinzavod degani vinozavodi bitta boyvachchaga qaraydi, salim boyvachchaga misol uchun. Yana bittasi boshqasiga, yana bittasi boshqasiga. Ularni birortasini xüsusiylashtiraman desangiz, bu yerdan Karimovga kelib yetadi. Mana shunaqa bo'lib, xullas o'sha joyda keyin Karimov qisqartirdi, shu bilan odam ham umr bo'yi uyda o'tirdi. Oybek Masharipov. Ha, to'g'ri aytasiz, aylantirib yozish Said Ahmad va Tohir Malik asarlarida juda ko'p zerikarli debdilar. Antitrol, kelajakda dinlar yo'q bo'ladimi? Endi dinlar da dunyo borki, dinlar bor. Lekin bundan keyin ham menimcha hali beri dinlar bo'ladi. Endi ko'rinishlari qay tarzda bo'la bilmaymiz. Xudo istasa ertaga ko'p ishlarni qilib yuborishi mumkin. Bu narsa endi Xudoga bog'liq. Biz uni aniq bilmaymiz. Otabek Bo'riyev, maktablarni rivojlantirish hokimlarga topshirilar ekan. Bunga nima deysiz, Otaxon? O'zi asli hokimlarda edi. Mirziyoyev kelgani hokimlardan oldi buni. Vazirliklarga berdi. Vazirliklar ham rasvosini chiqardi yana. Yana endi hokimliklarga beryapti. Hokimlikka berildimi? Yana o'sha gap. O'qituvchi hali ketmonchi bo'lib qoladi-da. Hamma yoqqa keyin o'qituvchini ishlatadi. Biz shu nuqtai nazardan olishgan edi. Hali qurilishda muammolar bo'lib turib endi hozir yana hokimlarga. Undan ko'ra juda zo'r bo'lsa bitta ta'lim vazirligi qil, maktabgacha ham shu bo'lsin, maktab ham shunga kirsin, oliy ta'lim ham shunga kirsin. Hammasi o'sha ta'lim vazirligiga kirsin. Ta'lim vazirligiga xizmat qiladigan bitta vazirlik qurilish ta'lim qurilish vazirligi bo'lsin. Mustaqil bo'lsin ya. Chunki ular ham bunga bosim qila olmasin. Bu ham unga nima qilmasin. Mana maktablarni pulini, qurilish pulini bunga beradi. Hokimlar ham hammasi qaysi maktabni qayerda qurish kerak, boshqa tavsiyasini bersin. Uni kengashi bo'ladi. Qurilish vazirligini kengashi. Ana ular ko'rib chiqadi, qaysi biri muhim, qaysi biriga tezroq, qaysi biri ketdi, qurilish idorasi borib remont qilib kelaveradi. Va maktablar bo'ysunmasin hokimlarga. Hozir bu ta'limni qolganini ham yo'q qiladi. Dabdala bo'ladi bu. Janob Mirziyoyev, qayting bu yo'lda. O'z dabdala bo'lgan. Bundan keyin ham dabdala bo'ladi. Yana o'sha hokimni qo'liga beryapsiz maktab. Maktab mustaqil bo'lmasa, ta'lim mustaqil bo'lmasa, mamlakat mustaqil bo'la olmaydi. Shuning uchun ularning mustaqilligini ta'minlash kerak. Agar mana shunday deganda, Mirziyoyevni men qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. Bir soat bo'ldi, bugun shanba bo'lgani uchun uzr hammalaringizdan cho'zilib ketdi suhbatimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad, e'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin, Xudo yoringiz bo'lsin, xayr.